Hammaga salom. Bugun sizlar bilan biznesga oid top 3 filmlar haqida gaplashamiz. 3-o'rin Baxtga intilish filmi. Bu film 2006-yilda suratga olingan. Film haqiqiy voqealarga asoslangan. Asosiy qahramon Kris Gardner oilasini boqish uchun qiyin sharoitlarda yashaydi. U qarzdor, uyi yo'q, hattoki kichkina o'g'li bilan birga ko'chada turnashga majbur bo'ladi. Barcha qiyinchiliklarga qaramay, u o'z orzusi moliyaviy sohada muvaffaqiyatga erishish yo'lidan qaytmaydi. Ikkinchi o'rin Asoschi filmi. Asoschi filmi 2016-yilda suratga olingan. Filmda oddiy savdo agenti Rick Rockning hikoyasi ko'rsatiladi. U McDonald's tezkor ovqatlanish restoranini topadi va uni global darajaga olib chiqadi. Biroq bu yo'lda asoschilar bo'lgan Mak va Dick McDonald birodarlarining orzularini chetga surib, shafqatsiz qarorlar qabul qiladi. Birinchi o'rinda esa Steve Jobs filmi. Steve Jobs filmi 2015-yilda suratga olingan. Filmda Apple asoschisi Steve Jobsning hayotidagi muhim pallalari, yangi mahsulotlarni taqdimot qilish arafasidagi uchta davr yoritiladi. Agar bu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, bizga obuna bo'lishni unutmang.